nechta obunachi bor? 80 ta. Uni Instagramga qaytadan kiramiz va mana ko'rib turgan bo'lsalaring, hamma obunachilar vaqtidan oldin kelyapti do'stlar. Bu juda bomba sayt manzili hisoblanadi. Men sizlarga juda ham katta tavsiya beraman do'stlar. Bu eng zo'r sayt desam adashmagan bo'laman do'stlar. Uni biz boshlanishimiz bilan uni shuncha obunachilar keldi. Vashi bomba. Hammaga salom, men sizdan kuningiz xayrli o'tsin do'stlar. Bugungi videorolikni previewdan ko'rib turgan bo'lsangiz, qanday qilib ajoyib tarzda Instagram akkauntimizni obunachilarini ko'paytirishni sizlarga o'rgataman do'stlar. Bu tekin usulni o'rgataman. Albatta, buning uchun bir donagina like va podpiska tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Bir donagina podpiskani bosib qo'yasizlar va sizlarga biz yangi videoroliklar chiqarishda davom etamiz do'stlar. Buning uchun mana bu yerdan video bo'limiga o'tsangiz, xohlagan usuldagi videolarni ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Amerika nomer olish, Instagramga nakurt ko'rish, o'zbek nomer olish, ya'ni Telegramdan magik qilish, qarochi hamma usullarni o'rganib olishingiz mumkin. Men sizlarga eng zo'r o'rgatadigan narsam, o'rgatib o'tgan narsam, ya'ni mana bu yerda pastroqda to followda qanday qilib almaz yig'ish usullari, Instagramga prosmotr yig'ishlar, qarochi hammasi bor, qarochi bomba tarzida hammasi chiqqan. Mana bu yerda sizlarga eng zo'ri, mana bu yerda ban bermaydigan fake account ochish haqida videoroligimiz bor, o'shani ko'rib o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarga video tushunarli bo'lishi uchun men sizlarga ozgina tushuntirib, ko'proq narsani tushuntirishga harakat qilaman do'stlar. Buning uchun like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying iltimos sizlardan. Sizlar bilan ozgina introdan so'ng videoni davom ettiramiz do'stlar. Mana biz videoni boshlab oldik do'stlar. Intro yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariyaga intro haqida o'z fikringizni yozib qoldirasizlar. Birinchi navbatda Instagram va Chrome kerak bo'ladi. Instagram hammada bo'ladi albatta. Bu Chrome'ni Samsung ishlatadigan, ya'ni Android versiyasidagi telefonlarga kerak bo'ladi. Sizlarga aytib o'taman do'stlar. Mana shu Chrome bizga kerak bo'ladi. Sayt orqali nakurt ko'ramiz. Ajoyib usulda bo'ladi. Buni hammasini video davomida ko'rib o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi navbatda Instagramga kirib olamiz. Instagramga kirganimizdan so'ng mana bizning akkauntimiz hisoblanadi, qarochi do'stlarim. Java.me. Mana shunga follow qilib obuna bo'lib qo'yasizlar, qarochi. Keyin biz Chrome saytiga kirib olamiz. Chrome'dagi Platin takipchi degan saytga kiramiz. Bu original saytini men sizlarga Telegram kanalimda tashlab qo'yaman. Telegram kanal manzili video opisaniyasida va video kommentariyasiga zakrepit qilib qo'yaman. Ya'ni qadab qo'yaman do'stlar. Bu saytga kirganingizdan so'ng xuddi shunaqa oyna ochiq hosil bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda xuddi shunaqa bu original Telegram kanalimda bo'ladi. Keyin mana bu yerdan tepadagi kirish tugmasi ustiga bosamiz. Bu turk dasturchilari tomonidan yaratilgan sayt hisoblanadi. Mana bu yerdan ruski qilib olishingiz ham mumkin bo'ladi, ya'ni o'zingizga yoqqan tilni tanlab. Keyin mana bu yerda imya pozivatel. Mana shu yerdan saqlab qo'yishingiz mumkin. Qanday saqlab qo'yaman aka deyishingiz mumkin albatta. Birinchi navbatda mana bu tepasiga akkauntimizni yozamiz va pastiga esa parolni yozib olamiz. Parolni yozganimizdan so'ng mana bu yerdan avtorizatsiya tugmasini ustiga bir marta bosamiz, ya'ni kirish tugmasi bo'ladi. Giris turkchasiga bo'ladi, qarochi. Mana bu yerdan avtorizatsiya tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ozgina bizda uzilish hosil bo'ladi. Ya'ni nima desam ekan, bu saytga kirib olish ozgincha muddatda kechroq kiradi. Ya'ni ozgina muddat degani 1 soat 2 soat emas, ayniqsa uzoq bilan 1 minutgacha bo'ladi. Bu sayt 100% ishlaydi, 100% sinalgan sayt hisoblanadi. Ko'plab nakurt ko'radiganlar mana shundan foydalanadi. Mana bu yerdan men sizlarga o'rgatadigan narsam tekin bo'ladi hisoblanadi do'stlar. Agar sizlarda mana shunday turib aylanib turib to'g'ridan-to'g'ri kirib ketishi mumkin, ikkinchisi kirib turib mana bu yerdan avtorizatsiya bir balo desa, shuni Instagramga kirasizlar va fake accountlaringa, mana shu fake account ochib olishlaring kerak bo'ladi. Fake accountdan kirasizlar va Instagramda fake account ko'rsatsalaring, mana bu yerda yetta ya degan tugma bo'ladi, o'shaning ustiga bir marta bosasizlar. Bu fake accountlaringni hech kim chopolmaydi do'stlarim. Agar chopolsa, qaytarib olish usuli juda ham osongina. O'ziga do'stlar, o'sha chopolgan odamni qo'l qoldirib tashlaymiz, qarochi, sizlar bilan birgalikda. Savollar va takliflar, reklamalar bo'lsa, Telegramdan bog'lanasizlar. Hozir ozginadan so'ng videoni davom ettiramiz. Stop qilib turaman. Mana soatga qaraysizlar. Mana do'stlar, allaqachon kirib bo'lganida men Telegramlarda uje xabar bergandim obunachilarimga Instagram haqida videorolik deb. Mana kirib oldik do'stlar, xuddi shunaqa to'g'ridan-to'g'ri mana shunday qilib kirib oladi. Agar sizlarda kirishdan muammolar bo'lsa, mana
pastda Telegram kanalımız lichkasi bor. O'sha yerga murojaat qilasizlar va hamma savollaringizga javoblarni bemalol olishingiz mumkin bo'ladi. Endi bundan qanday qilib foydalanamiz desangiz, mana bu yerdan like bo'limi bor va obuna, ya'ni podpiska bo'limi bor va comment va istoriya bo'limi ham bor. Sal bayroqqa yursak, mana Instagram просмотр ham bor va saxranit tugmasi ham bor ekan. Buni kattaroq qilish kerak ekan. Sayt yangilangan albatta do'stlar. Endi bu yerdan biz obunachi yuborish uchun mana ustiga bir marta bosamiz va 80 ta ekan. Bittada 80 ta yuborib ko'ramiz do'stlar. Mana bu yerdan endi fake original akkauntimiz manzilini yozib olamiz va mana bu yerdan chiqamiz va Instagramga qaytadan kirib ko'ramiz. Mana 285 ta obunachimiz bor. Endi mana shunga biz obunachilar jo'natamiz do'stlar. Keyin mana bu yashil tugmani ustiga bir marta bosamiz. Bosgan holatda hozir ozgina zagruzkacha chiqadi va mana bu yerda nechta yuborasan degan taqdimot chiqadi. Qarochi do'stlar, mana bu yerdan biz 80 ta qilib olamiz. 80 tani ustiga bir marta bosamiz va mana bu yerdan start tugmasi bor. 80 ta bosamiz. Bu Instagramga mana bosganimizdamiz, mana bu yerda bizda turgan bo'lsalaring hamma obunachilar vaqtidan oldin kelyapti obunachi bor. 80 ta bomba Instagramga hisoblanadi. Men sizlarga juda ham katta tavsiya beraman do'stlar. Bu eng zo'r sayt desam adashmagan bo'laman do'stlar. Uju biz boshlanishimiz bilan uju shuncha obunachilar keldi. Vashi bomba sayt hisoblanadi do'stlar. Endi ozgina kutamiz, uju nechta kelarkan. Mana bu yerda 13 ta obunachi bordi deyapti. Uju 20 ta obunachi keldi. Vashi bomba sayt do'stlar. Qarochi 80 sekunddan keyin biz videoni davom ettiramiz. Chunki video juda ham cho'zilib ketib qolyapti. YouTube bunga YouTube'ga video qo'yishga ham qiynalib ketamiz do'stlar. Shuning uchun videoni stop qilamiz va sraz boshlaymiz nechta obunachi kelgan bo'ladi. Mana ko'rib turgan bo'lsalaring do'stlar, hamma obunachilarimiz yetib kelgan. Qarochi sizlarga men sizlarga tavsiya etaman do'stlar, mana o'zbek obunachilari ko'paytirish usulini ham sizlarga o'rgatib o'tib ketaman. Boyagi saytimiz vashi platin ta'kidchi saytiga gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Mana bu yerda misol uchun Munisa Rizayeva deb yozamiz. Mana shuni ustiga bir marta bosasizlar va bosganlaringizdan so'ng obuna bo'lasizlar. Obuna bo'lganlaringizdan so'ng mana bu yerda galchkasi bor odamlarga obuna bo'lib chiqasizlar. Misol uchun qarochi mashhur odamlarga obuna bo'lib chiqasizlar va ko'rib turganlaringizdek mana bu yerda abnavit qilasizlar. O'zbek obunachilari qo'shiladi. Bu men sizlarga yana bitta aytib o'tadigan bu lifhak hisoblanadi. Xuddi shu tarzda, ya'ni bularga obuna bo'lasizlarki, mana bu yerda kirganlar sizlarga ham obuna bosadi. Mana misol uchun bosganingizdan so'ng bitta obnovleniya berib turib, yana qaytadan aktivatsiya qilib turib, yana podpiska tugmasini ustiga bir marta bossangiz, albatta qo'shiladi. Bir marta sinab ko'rishingizni men sizlarga tavsiya etaman. Bu o'zbek obunachi, ya'ni istoriyalaringizni ham ko'rib, qo'llab-quvvatlaydi do'stlar. Xuddi shunaqa mana. Mana misol uchun Vika stories 4427, mana shunaqa obunachilar. Bular fake hisoblanadi. Mana istoriya qo'yganlari original hisoblanadi. Chunki bular mana original hisoblanadi. Bu saytimiz, platin ta'kidchi saytimiz bu original hisoblanadi. Mana bu yerdan bir marta obnovleniya beramiz va send follow ustiga bir marta bossak, uju 0 ta bo'ladi-ku, keyin 1 soat, yarim soatdan keyin yana bir marta kirib tekshirib ko'rasizlar. Yana chiqadi, yana uraverasizlar, qarochi, hammasi zo'r bo'ladi. Mana bu yerdan comment bo'ladi, istoriyalar bo'ladi. Mana misol uchun istoriyaga qo'ygan edik, paskitri Levkin. Mana shu yashil tugmasini ustiga bir marta bosamiz va video 8 daqiqa bo'lib ketibdi. Keyin mana bu yerdan do'stlar 500 ta edi. 500 ta deb yozib qo'yam, 50 ta bo'lib ketdi. Do'stlar, uzr sizlardan mingbor uzr. Qarochi, mana 50 ta hammasi ketdi, aytib o'tganimizdek. Hammasi ishlaydi. 450 ta deb yozamiz va jo'natish tugmasini ustiga bir marta bosamiz. Mana ketyapti do'stlar. O'zi mana shu obunachimiz 224 ta ketdi. Keyin hozir mana istoriyaga boshqa akkauntimizga o'tib olamiz. Hamma obunachilar yetib keldi. Hozir mana bu fake akkauntimizga kirib ketdik. Do'stlar, ko'rib turganingizdek mana shu fake akkauntimiz hisoblanadi. Endi mana bu istoriya qo'ygan akkauntimizga kirsak, mana bu yerdan hozir kiramiz va ko'rib turganlaringizdek 255 ta odam ko'ribdi mana. Hammasi ko'rilgan hisoblanadi do'stlar. Hammasi 100%, qarochi, sayt vashi zo'r hisoblanadi. Men sizlarga tavsiya etadiganim mana shu hisoblanadi. Bu saytni tezroq foydalanib olinglar, chunki bu sayt ishlamay qolishi ham mumkin. Uzog'i 2-3 oyda. Mana bizni Telegram kanalimiz hisoblanadi. Mana shu yerga obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shu yerga men
tashlab qo'yaman. Uji sirazi saytdan foydalanib tashlaysizlar va obunachilaringiz sonini ko'paytirib olasizlar. Bo'lmasam sizlar bilan uzoqqa emas, juda ham yaqinga obuna bo'lib podishka qilib qo'llab-quvvatlaysizlar. Men sizlarga yangi videolarni chiqarishda davom etaman. Sizlar bilan Instus kanali. Keyingi videogacha ko'rishguncha.